Balam, çayını içip baldırak işin kımağın. Mana hazır. Ala balam. Macayın işkin. Apa, sal micazim yokturdu. İşqi bağmay, doktorxan görüneyimkin deyme. Çırayın bir obdalı turmamdı. Hizmet küçü canım balam, mesuliyetçen buluş gerek. Can bozluk kıl oldu iş şu. Bunu sestralaşkansa kırsanız buldu. Rahmet sizge. Bişimle hicap ağırttı. Hazır kandakrak bop kaldınız. Hali yaxşı kaldım. Siz onun adısı mı? Yok. Her az üyünüzün telefon numarını dep verin. Ben üyünüzge haber kıp koyay. 25 18 248. Oy. Hicap tanış numara bu. Oy. Oy. Ekbercan fıkam. Hey, ne oldu? Hey, ne oldu sana? Gel kıla. Gel fıkam ne oldu? Qarang, mundaq işte teneffüs vaqtida o'quvchilar futbol o'ynab o'tib, ininiz yiqilib tushib putini qayrab opti. Hozir doktor tengib qo'ydi. Hech ish yo'q. Sta, bu kalampayınıza sizni avarıqıp keçirim. Keçirim. Yoqay, endi xotirjam bo'ldim. Siz bo'lgandan keyin men ketay. Men idoraga bormasam bo'lmaydi. Maqsad xo'sh. Rahmet. Rahmet sizge. Qaytib qamsa. Xo'sh. Qaytamsızlar. Yo'q, xo'sh yapsa. Qandaqsın bundan olub qaldın? Şu soğukdaşlar bilan oynab etdik. Şu Oka. Ey, abla çık ketken kim o? Ha, o bizning adabiyot o'qituvchimiz. Buncha ma'lum bo'ladi. Quncha muallim? Men balam, avaylab ishlatgin ha. Keremjon. Ufqonning kesilimi saqaydi. U maktabga bormag'ili 2 haftadan eshibdi. Sen Ufqonni maktabga olib qo'yg'ash, heliqi muallimning ismi nima-de? Buncha muallim. Ha. Sen Ufqonni olib qo'yg'ash, rahmatimizni bildirib qo'yg'in ha balam. Bo'ldi. Basam baray. Qo'pak yapsiz. Xo'sh opa. Xudoyimga omonat balam. Xo'sh opa, Xudoyimga omonat.
Mektubun geldi. Soqlab turapsa qaytamsa. Hey, o'quvchilarning bir so'm ko'rinmaydi go. Oka, hozir soat 9 bo'ldi. Bolalarimiz dars kirib ketmamdi. Sen nima qarab tursa? Darsini kiraman. Oka, xo'sh emsa. Xo'sh. Xoncham bilan ko'rishay desam, ular dars kirib ketdi. Ko'rishmay desam, opamga nima deyman? Nega qaytadigan bo'ldik? Jura, men bilan film olmamsan. Xo'sh. Oka, bu yer tursan-ku. Sen saqlayotgan shu. Ems yuramiz. Aldırsan ketaverman. Buncha malga rahmat aytdingmi? Yo'q taqa. Darslarni yaxshi takrorlab, bilmagan yerlarni mendan so'rang, ha? Rahmat, muallim. Ma'qulamsiz, xo'sh. Xuncham. Chaqirdingizmi? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Bir ishingiz bormi? Qanidang, ha? Nima ishdi? Bu men Ha, siz bir o'quvchining ish to'g'riliq kelgan o'xshamamsiz. yo'qay. Men sizga rahmat. Opla, kechirsiz. Mening bir muhim ishim bor. Men mang'ashtiray. Ma'qulamsiz, xo'sh. Oy. Xuncham. Xuncham. Ay, Xuncham. Xuncham, Dilshod, kechirsiz. Kechikib qoldim. Birsi. kerak yo'q. Men hozirlik keldim. Ha, Yuring, mayli. Manqaroq, bu ishning hal bo'lmaydigan yeri yo'q. Azroq yo'chiqpa, shu yo'chiqni to'ldirsaqla, ishlar bitib ketadi. Ha? Xotirjam bo'ling. Ay, xotirjam bo'ling dedim-ku, xotirjam bo'ling. Bu ishlarni hal bo'lib ketadi. dadisi. Birdam orom ilyapsizlar. Ma'qul. Qina o'tasizlar. Apisi, balalar ko'rinmaydi-ku. Voy, ana, balimiz Keramjonmi? Kep qoldi. O'g'lim. Bugun sana nima bo'ldi? Mijozing yo'qmi nima? Ya, qo'sqim oshmidi. Xudoyo, tova,
tog'dan gap qilsam bog'dan gap qiladi-ku ma bola. Hey, men sendan mijozing yo'qmi deb so'rayapman. Yo'q, undaq emas. Dada, sana deydigan gapim botdi. Ha, deginamisa. Men to'y qilaymikin deyman. G'uncham, buni iching. Bo'ldi, qo'ying-a G'uncham. Birdan parangish bo'ltiraylik-chi. Ha rost Dilshod. Baya telefonda deyishadigan muhim ish bor deb meni oldirtib ketgandingiz. Zot nima ishdi? Unutib qolib tasla qaptiman. Mundaq ish. Bizning o'ydagilar sizlarning o'yiga boramiz deb maslahatlashib ekan. Shunlashqa sizni so'rab kelay dedim. Sizningcha Bo'lmaydi. Bizning bu o'ylagan yerimiz bor. To'y deganni oldirab qiladigan ish emas. Elimo 26 yosh kirib qoldim dada. Mendan boshqa do'stlarimning bolalarning cho'ngi boshlang'ishda kichigi yesiga kirgan tursa, men yana qachongacha poytaxt yurayman? Menim o'ylab qo'ysanglar bo'lmamdi. Bu bolanizi. Men qarang Dilshod. Men xizmatga chiqqali endi 1 yil bo'ldi. Uning ustiga adam yo'ldishdan yomonlab bizning uyga kelib bir necha oy bo'lib qoldi. Ularning ishlari bir yoqliq bo'lmay turib, men bu gapni uydagilarga qandoq ayta olayman? Shunlashqa G'uncham, biz muhabbatlashayotgani 3 yil bo'lib qoldi. Bu ishlarni uydagilar deydigan vaqtimi kelib qoldi G'uncham. Biz to'yimizni qilaversak bo'ladi. undaq bo'lsa men muvofiq bir vaqtni tanlab opamga deb baqay. Endi ku bo'lganda. Dadisi, o'g'limiz to'g'ri deydi. Hozirgacha kelinni o'zimiz izlab, o'zimiz qochiryapmiz. Shundaq yaxshi oilaning qizlari qo'limizdan ketib qoldi. Endilikda o'g'limiz ming bir taslikda o'zi eg'iz etib to'y qilaman davasa, yana bu ishni buzmay, o'zimiz o'tashga tegishli majburiyatimizni o'tayli dadisi. Qaraganda o'g'limizning ko'nglida boshqa birsi bor o'xshamamdi, opsi. Shundoq o'xshaydi. O zodi kimdi? Apa? Bana telefon geldi mi? Yok, kelmedi. Voy, oğlum, hiç uxlamabsan o. Qani o'tir apa. Balam, qani aytqina. Sen gibin qilgan hiliq qizning ismi nima? O qizning ismi G'uncham apa. O'tganda bizning Akbarni doktorxonaga olib borgan. Dal shu qiz apa. Ha, shu qizmi balam? Dal o'zi shu apa.
Voy, qachon kelgandingiz? Hozirli kelishim. Qo'limdagi ishni tugitib o'tay. Bila tomoq yeymiz, a? Birdan saqlab turing. Bir ish bo'lmagandi. Yaqay. Juring, tomoq chiqayli. Aras G'uncham. Ikkimizning ishini uyingizdagilarga dedingizmi? Dilshod, siz xotirjam bo'ling. O ishni o'zim to'g'irlayman. Hozircha opamga demay turdim. Adamning ishi ayrilgan hamonla bu ishni opamga deyman. Hozircha opangizga deb qo'yganingizning ziyni yo'q-ku. Siz menga ishonmamsiz? Yaqay. Apa? Apa, tinchlikmi? Oy, jinim bolam keldingmi? Ha. Apa, qanday ahvolingiz? Tinchlik obdan turibsa, o'g'lim Obdan kelar. turdingizmi? Ha. Bir necha kun bo'ldi, yo'qlab kelanmadim, apa. Uy ichi tinchlikmi? Yaxshi, yana mo'shunchalik qilyapsa jinim o'g'lim. Yaqay. Apa, Rayonning ishi qandoq bo'lib ketdi? Qandoq bo'lmoqchi? Shu bitili turyapti shu. Bu ishlarmi o'tib ketar, apa. Aras. Mavo 500 yuanni hozircha ishlatib turinglar. Oy, bo'ldi bolam, ap qilib o'zing ishlatgin. Apa, elang. Shunchalik qilganim yetib Elang boshqa. dedim, elang. Bo'ldi, o'zing Ishlatang ishlatgin. deyman. Mening yana qiladigan boshqa ishlarim bor, shunga men mang'ash turay. Sizni yana yo'qlab kelaman, Tomoq apa. tayyor bo'ldi, yaplamansam Bo'ldi, bo'lmadi bo'ldi. o'g'lim. Rahmat, apa. Tomoq Rahmat, men tayyor mang'ay. bo'ldi deyman. Xo'sh, bo'ldi. Bolam, Turib qo'ying, apa. ma'qulamsa, Xudoyim omonat bolam. Go'sh. Men yig'iz qo'yay. Ila. Toshkentga tushdim. Bu yerda bizning Kusa odam har doim yaxshi. She'rlarni gazetga qo'ydilar. Uni ham ashulachi qiz yigitlar Xudoyim, nima xavfsizlik bu? Men qaraslar dadasi. Yaqindan buyon o'g'limiz boshqacha bir odam bo'lib qoldi. Birdan qo'lga qalam elib, qolaymaqan bir nimlarni yozayotgan, birdan uydan chiqmay bekinib olgan, ba'zida dutanchi elib mushundaq naqsh etayotgan. İş mushundaq bo'lgandan keyin biz mu balaning ishini vaqtida bir taraf qilib, timirni qisqiqida so'qsaq yaxshi bo'larmikin deyman dadasi. Otalarimiz yani o'ziniki Undaq bo'lsa, o'zingni bilib bir nima qilasizlar. Mening bir cho'ng opam bor Urumchida. Davomli kechida ko'rgan ishni atdiganda o'raydigan. Ah, G'uncham. Sen senem bo'lsang, men g'erib. Sen Leyli bo'lsang, mana men Majnun. Sen Ferhat, yo'q, Shirin bo'lsang, mana men Ferhat. Sen G'uncham bo'lsang, mana men Kerim. Keremcan o'g'limni
o'ylab qo'yayli degan to'q. Şoň her qaysilarini elçilikka berishib beramikin deb chaqirtgandim. Voy yaxshi bo'pti, yaxshi o'ylabsiz Bahargul xonim. Rahmat, rahmat. Qani choyga beqisizlar. Eşqallah. Ha, qani asla. Rahmat. Rahmat. Qani marhamat. Qani cho'ng beqisizlar. Ondaqda bu ishni haqqaslarga topshirdim amsa. Voy Bahargul xonim, xotirjam bo'lsizlar. Kerimjon o'zimizning o'g'il tursa, ishni yaxshi o'rlayamsak qandaq bo'ladi desizlar? Voy rahmat, rahmat Xotirjam bo'lsizlar, Bahargul xonim. O'zlarining ishi bizning ishimiz emasmi? Kerimjon o'zimizning bolasidek obdan bijirmiz, xotirjam bo'lsizlar. Voy bu sizning ishlari bizning ishimiz emasmi? Rahmat xonim, rahmat. Qani beqisizlar. Cho'ng aylisizlar. Ma'qul. Qani, voy, sizlardan kelsin, sizlardan. Ha. Rahmat. Qani mehmonlar, choy beqisizlar. Hammamiz birga o'ltiraylik. Ha. Qani o'zlaridan kelsin. Men gapni boshlag'ach o'ltiray. Elchiga o'lim yo'q debdi-ki. Buyurasiz. Qanday qatdimi? Bir ko'zingizni qisib turib atasiz qarang, ha? Voy kelgan qadamlarga eşqallah. Yo'qsa. Qani. Qiz o'g'il cho'ng bo'lsa, uylik o'chaqlik qilish ota-onaning farzi. Biz Hekim Juyjan bilan Bahargul xonimning ko'ngil so'g'isini elib, oldilariga g'uncham qizni so'rab kelgan to'q. Qiz bola degan-ku talaning odami. Biroq cho'ng qizim Aysham hozir uyda yomonliqliq. Uning ishlarini o'ngishmay turib, bu ishlarni qilib ketgili bo'lmasmikin? Uning ustiga qizim G'uncham bu ishga qanday qaraydi? Men buni bilmaymi desizlar? G'unchamni Kerimjon bilan yotliq qilib qo'ysizlar. Kerimjon nayt kelishgan yaramliq bola bo'ldi. Xizmat o'rnimi nayt yaxshi. U malimizning ko'zi desizlar. Laftiga atashma. Hamda aynayap masamamda. G'uncham qizmi uyga kelin bo'lib kirsa, har jihatdan yaxshi, turmushi ko'ngillik, bayashat o'tadi emasmi? Qaldisini G'uncham qiz kelgandan keyin ondan maslahatlashib javobini berisizlar. Ha, qani qopamdiq. Bo'ldi maqaylik. Ma'qul, ma'qul, keyin ko'rishamiz. Ma'qul, xo'sh. Dilshod, yaqindan buyon ishlaringiz qandayroq ketyotidi? Do'kon mangli qarashliq. Shunlashqa sal aldirashib qoldim. Uning ustiga kompyuter kundan kunga yengillanayotidi. Xaridorlarning ehtiyojini mo qandamoq taskan. Shunga bir o'qig'ash o'rganib kelaymikin deyman G'uncham. Bu o'yingiz to'g'ri bo'pti. Undaq bo'lsa, men sizga yordamlashay. Xizmatingizga ta'sir etmamdi. Ta'sir yetmaydi. Dars yo'q vaqtlarda yana dam olish kunlari yordamlashsam bo'ladi-ku. Shundoq deganingizga rahmat. G'uncham, uyingizga kelib qopdiq. Endi kirib, obdaroq aram eling. Men bu berib ishimni qilay, ha? Vaqtmi bir yerga berib qopdi. Hadi, kirib ketam. Undaqda men kirib ketdim. Xudoyim omonat. Xudoyimga omonat. Xo'sh. Xo'shamsa, avaylab men.
geldingizmi kızım? Ha. Akilin apama yordamlashing. Apa? Yerib ketgansiz a? Yo'q. Apa, uyga biroz kelgan o'xshamamdi. Ha. Bu narsalarni nimaga kepti? Qandaqroq bo'lishdi ekan hollarim? Apaga narsalarni qo'yib qaytib keldik. Yana bir qancha kundan keyin javobini bermoqchi. Voy, rahmat hammalarga ashqonlar. Aram tasib tutadik bizlar bu ishni shunday yaxshi bo'ldi. Xotirjam bo'lslar demaganmiddi? Shu emasmi? Voy, rahmat. Hanim bo'lsa. Voy, rahmat. Xudo buyursa haqaslar. Qo'limiz ko'ksimizni Ular qo'shildimi? Xotirjam bo'lsa. Voy Keremjon, tatliq bolam, nimaga aldiraysiz? To'y degan-chi, hammaga to'y degan gap shundaqmi? Bo'ldi, kirib ketgin bolam. Kız, oğul, kelin ketek, kişi oğul, nevri tevrle yığılgan manmışında uluk ayem küllerde öylerimizge bereket yaksın. Tilaydıgının ilahim, etlik dasturxonlarimiz mol bolsun, toy Kızım. toy bolsun. Rahmet. Sizga deydigan gap batdi. Meningmi sizga deydigan gapim batdi, apa. Oldi bilan sizdan. Bugun bizning uyga elchi keldi. Hadamgimi? Yo'q. Sizga qizim. Apa, siz qo'shildingizmi? Yo'q qizim. Men ularga bir nima demadim. Ular bir necha kundan keyin javob bag'laganmoqchi. Siz bu ishga qanday qaraysiz qizim? Apa, hadamning ishlari texi bir yoqqa ayrilmay tursa, uning ustiga siz uyda yolg'iz tursangiz, men mu xizmatga chiqqali ancha uzun bo'lmadi. Men yaxshi ishlab, sizning holingizdan xabar olmasam bo'lmaydi-da. Xudoyim ko'nglingizga insof bersin jinim qizim. Siz yaxshi kun ko'rsangiz, menmi xushal bo'laman. Keyingi turmushingizning baxtli bo'lishini umid qilaman jinim qizim. Dilshodga kelsak, u degan bir tijoratchi. Tijoratchi degan bir kun boy bo'lsa, bir kun gadoy degan gap. Ishlari yurishib ketsa, ketgini. Tijoratda ziyon tatib qolsa, bir umr qiyinchilikda o'tadigan gap jinim. Daraq maslatish baqay. Lekin sizmi o'ptaraq o'ylashib beqing jinim qizim. Aka bo'ptimi? Bo'lishni qo'yib bo'pti. Lekin xatni sal kichikroq yozgan, ha? Kerem, Ha? Xuncham? Xuncham! Xuncham! Voy! Xuncham! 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 Xuncham!
Vey. Unutma. Ha, Dilshatma. Unutma. Mushi yaqindan beri sizlar faqatla ko'rishamayapman. Sal aldarashib qoldingizmi? Ha, sizchi? Men shu do'konning ishlari bilan aldarashib qoldim. Hozir imtihon vaqti bo'lg'ashqa, bolalar tayyorlik qilaman deb vaqt chiqaramadim. Meni kechirsiz. Bo'lmasa siz bilan pek ko'rishkim batdi. Qachonli telefon qilsam sizni yo'q deydi. Dilshat, sizga deydigan muhim gapim batdi. Meningmi sizga deydigan gapim batdi. Avval meninkini anglang, ha? Ma'qul. Men kompyuter kursida o'qiymikin deyman. Qandaqlach bu xiyolga kelib qoldingiz? Hergiz boshqa xiyolda bo'lmang. Gazetdan kompyuter kursining e'lonini ko'rib qoldim. Oliy maktabda o'qib, nurg'un xiyollarni ko'nglimga pukkan bo'lsam-mu, ko'pikka aylandi. Ozg'ini pul bilan bir ishni vujudga chiqarib bo'lmaydi ekan. Bo'lmasa tapovutim yomon emas, lekin o'qimasam qat'iy bo'lmaydi. To'y qilgandan keyin sizni baxtli turmushga erishtiraymikin deyman xo'jam. Bu xiyolim bo'lamdi ekan. To'g'ri o'ylabsiz. Undaqda qachon mangay deysiz? Bir ish kundan keyin. Shuncha tizma? Xotirjam bo'ling xo'jam. Men tezla qaytib kelaman. Haras. Men ishning oldida buni sizga sovg'a qilay. Men buni uzundan beri yenimda saqlab keldim. Anglashimcha, buni esib olsangiz yomon ko'zlardan saqit bo'lar ekansiz. Sizdan yana bir ishni o'tinay. Men manganda meni uzatqili, hargiz chiqmang. Nemishqa? Men sizdan ayrilishqa chidamaydi ekanman. Ko'zim qiymaydi ekan. Hey, sen әдідін кешкіше хотын алым ән, өлінім әм дейсен. Boşundak esnep oldursan, хотын өз келемді bu oyga. Sen berip bu kız bilen sözlüş bakmam sen. Kallaşmağa. Huncam? Huncam? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Siz Men bir ishingiz bormi? Batdi. Men Qani danga? Men dadam to'y qilishdan avval to'y qilgan qiz bilan paranglashib, fikr almashtirib beqish kerak degandi. Shunga Nima? Aslida bizni uyga elchivatgan sizkansizda? Men shu. Men qarang, o'g'il bola degancha jigarlik bo'lish kerak. Dadam deb yurayotgansiz. Mustaqil ish qilamamsiz. Yilimiz siz bilan bugun uchrashib qolibman. Bo'lmagan bo'lsa. Huncam! Ay! Asta. Assalomu alaykum Fazatxo'ja. Keremjon bola. Qanday ahvolda? Qani, uy kira. Ma'qul.
acha. Men bu ishni buzib qo'ydim. Buni opam dadamlar bilmaydi. Buni oz bo'lsin elib, o'zlari bilan birga boradigan elchilarni mehmon qilib, atga ishni yaxshiroq bitirib kelishdan o'tinib kirishim. Keremcan balam, bu nima qilg'ini? Bunda qilsak bo'lmasmikin? Agar ish bitib qolsa, qo'ldirib oltin uzukdan birini so'qtirib berman. Gapim gap. Asla mening g'unchamni bekmi og'im bor. Yey, ma balani. Asla. Bo'ptamsa, tatinmadim. Lekin bu ish unchoq oson emas balam. Her halda men tirishchilik ko'rsatib baqay. Rahmat. Bulamda balam. Undaqda men qaytay acha. Voy, birdan o'ltirmamsa. Bo'ldi, rahmat. Ma'qulamsa. Sizga topshirdim amsa. Men qaytay. Xo'sh, men qaytay. Xotirjam bo'lgin balam. Rahmat. Ma'qulamsa, xo'sh. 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 Ayni chaqda Rayhonning og'ziga qarab mushishlar chiqdi, apa. Yo'ldishi bir obdan xizmatini tashlab, tijorat qilaman deb, oxiri vayron bo'lib, qarziga bo'g'ilib ketdi. Amdilikda g'unchamning tali o'ngdan chiqibdi. Bundaq talay hamma odamga nisb bo'lavermaydi, apa. Oddiysi menmo go'zal bilan to'y qilgandan buyon idora boshlig'ining kuyovli deb hamma odam menga voy deydigan bo'ldi. Mana ko'rib turibsiz. Turmuşum intayin bayashat, xotirjam o'tyapman. G'uncham bu oilaga kelin bo'lib kirsa, oilamizning yuz obro'yig'imi yaxshi. Hammamiz xotirjam bo'lib qolamiz-da. Qo'limizni nega sunsak shuyaga yetadigan bo'ladi. Teginingizg'u to'g'ri, jinim o'g'lim. Lekin hozir degan qandoq zamon, apa? Yanchug'ida pul, qo'lida huquq bo'lsa, baxt degan shu. Hekim Jujangning bu shahrimizda 100 obro'yi bor. Amaliy kuchi mo zo'r. Uning ustiga Keremjonning xizmat o'rni mo nihoyatda yaxshi. Keyinligi bodanga, apa. Hozir G'uncham har xil bano sabablarni ko'rsatgani bilan keyin pushaymon qilmaydi. Cho'qim baxtli bo'la oladi. Biz xotirjam holda uni shu oilaga yotliq qilayli, apa. O'tganki Muborak ishning javobini olayli deb kelibdik. Bu ishlar qanday bo'lib ketdi-ekan? Menimcha bu Hekim Jujangmo bizning yo'limizga qarab qoldi. O odamning qanchalik inovati bor, hurmati borligini o'zlari bilalar. shu emasmi? Bu qanday Shunday. bo'ladi? Bu ishning javobi olmaguncha hargiz qaytmaymiz. Bu sizlarga yaxshi. Qarang apa, mening undaq maydon yo'q, odam bilan hargizmi to'y qilg'im yo'q. Ya o'zining ishini o'zi tepib qilamasa, ya mustaqil fikr qilamasa, undaq odam bilan qandoqmi bir uyni tutib o'tirg'ili bo'ladi. Xafa bo'lmang jinim qizim. Menga faqat amal bo'lmadi. Ular menga faqat gapmi bermadi. Agar rahmatli dadingiz bo'lgan bo'lsa, menga bunchalik xafalikmi bo'lmagan bo'ladi, jinim qizim. Yig'lama jinim qizim. Xudoyim baxtingizni beray. Shunda qilib bu ishlarmi bitib qoldi. Shundoq. Tömürni qizig'ida soqqan tuzuk. Sizlar qo'lim qo'shlardan bir nechini chaqirib, to'yning tayyorligiga darhol tutish qilinglar. Bizmi
Başqalarga o'xshash o'g'limizning to'y cheyini tezroq ichaylik. Ma'qul dadasi. Men hozirla baray. Ha, beringlar. Voy bek bo'lmaz sen. Seni yo'qmalik ya bu. Bugün pek soğuk. Tek pulli. Haklısınız. Hey, bu yak gire. Voy, nima bo'ldi? Qara, onun miyonligini. Aytmayo'q adash. Tova, adaş. Muşunun bekme oğul val buldu gene. O'zga bekimiz qarg'idan tazligini. Qara, it bakayım. İt bakay, ya. Tazala. Çok yakşı oldu. İt bakayım. Ashdan atgan qadim banga sizu, ha. Yo'lni kelib o'xshab Yapmasın, it bakay. To'xtab tur, ha. Nasıl kıvatlamadınız? Soğuk. Şu an nasıl mı? Soğuk olup geldi. Ne kıvatlamaz saram. Nima bo'ldi ya? Au saramman qaraytadi da. Aytaman unda. Nim qilg'ning bu? Qo'ya mana. Qarab turishni ham Ramzatning bizdek. Bunda chaqchig'ingni-chu berib amachang qilib qo'yaqdingmi? Oğul valdek çıksan olan diye balan. Aralashma qilasan. Asta. Kechiring. Mana sana. Ha, yan qachachamsan? Bulduk sana bu mandı. Bo'ldi qila. Nima ekanda bular? Qani degina. Mana qo'shsa qancha bo'ldi? 85. Yozmam sen. Yezib bo'ldingmi? Endi mana ko'paysa qancha bo'ldi bola? 205. Nima? Qancha dedim? 206. Hey, ma balaniz-a. Kerem! Oy, Kerem!
Ha? Ufkan tapşırığın işleyemeye oturdu. Sen çıkıp öğütüp koygun ha? Ha, bana hazır. Hazır çıkay. Esta, qarag'ın ha? Buni hesaplayamay oturdu. Ya muşnum işleyemedin mi? Benim bölsen kaç çıkıdı? Onun kanı köpeysen bulmadı mı? Düt koy. Ha? Hey. Arallamış de. Bopta. Ha, tapşırığını işlep oldun mu? İşlep otdum ha. Vay Haşimma. Maşinni derhal işe aldık ekilinglar. Mening ciddi işim çıkıp kaldı. Ha, hazırla işiltime. Ha, tezroq. Ha, rost, apsi. Ha? Qiz taraf to'yliqni sepmadimi? Seppädi, dadısı seppädi. Ha, undaq bo'lsa, chiqinglar. Men bir ko'rib boqay. Ha, ma'qul. Men hozirlayib chiqay, ha? Mana dadısı. Ha. Apsi, bu to'yliqni bular bek ig'ir selib etibdimi, nima, ha? Vay yo'qsa dadısı. Nada mundaq bo'lsin, hozirgi jamiyatimizda bor-ku, bu shunchalik to'yliq saldiganlar yo'q deyarlik. Ular nihoyatda yaxshi odamlar ekan. Demisimi, shu emasmi? Men ular bilan qudu bo'lishimni o'ylasamlar, o'zimni nihoyatda baxtli his qilib ketaman desizlar, dadısı. Hay, dadısı, men qo'shnilarnikiga chiqib kiray, ya. Ha, bo'ladi. Ma'qul bolam. Dada bo'pti mi? To'yliq bilazikdan birnala osib bo'lmadimi? Opa keldingizmi? Ha, o'g'lim topshiriq ishlayapsan sen? Of, voy-ay, ajab odim, ha. Ha, dada, yaxshi turdingizmi? Voy, dada, nim ko'ryapsiz? Akilga men ko'ray. Voy, nimanchi jiq to'yliq bu? Voy-ay. Nimanchi qildi bu bizniga? Qiz chiqmagandek. Ha, Qasımmo. Bayağı heliqi 2000 yuan pulingni topshirib oldim. Shuncha ishlarni qilib bersam, sog'ining qaran shumi? Yaqinda o'g'limning to'yi bo'ladi. Qarab turmasan, ha?
Yaxshimisiz? G'uncha bormidi? Yo'q. Asta. Voy, Yaxshimisiz? G'uncham rost yo'qmi? men sizga yo'q dedim-ku. Nima ish o'g'anda? Amin. Allahu Allahu akbar. Salomatligingiz yaxshida, acha. Yaxshi ukam. Uzundan beri yo'qlab kelamadim, acha. O'zingizmi yaxshi turgansiz? Yaxshi, yaxshi. Ha, ashqallah. Chaqirib ekansiz biror muhim ish bormidi? Mushu G'uncham qizimning to'y ishini maslahatlashaymikin deb chaqirtishim ukam. Akam rahmatlik bo'lgan bo'lsa, qizning to'yini o'z ko'zi bilan ko'rgan bo'lsa, bakmi yaxshi bo'ladi. Helmo biz bo'lgandan keyin acha, akamning yo'qligini hagiz chandurmaymiz. To'yga kerakli narsalarning hammasini men o'z ustimga olaman. Rahmat ukam. Bu to'yning ishlarimni bir yak berib qoldi. Biroq G'uncham qizim bu to'yga sodila rozi emas. Nima ishqa? G'uncham! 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 Yaxshimisiz? Yaxshi. Yoshlar degan burnining uchini ko'radi. Cho'nglar ota-ona degan jiroqni ko'rdi emasmi? Shunga balalarning rayiga biqib ketmaydi, acha. To'y degan umrlik ish tursa. Men nima qilarimni faqatli bilamay qoldim. Abba! Qizim, Abba! nima ish bo'ldi qizim? Yig'lama. Meni undaqa odam bilan hargiz to'y qilgim yo'q. Bu to'yga hargiz qo'shilmayman. Qizim, zot nima ish bo'ldi? Ayting, qizim, zoda nima ish bo'ldi? Menga aytib bering, qizim, nima ish bo'ldi? G'uncham, menga shuning. Men borg'u sizni cho'qim baxtli qila olaman. Ko'nglingda nima de? Kuydirgandan kulib bo'g'icha, kuygandan guli bo'l degan gap emasmi? Ha, qachon bu gapni dadingiz yutib qo'ygandir? Yo'q, yo'q. Bir necha kundagi ishimizning to'yi bo'lmoqchi. Shunga bir necha ishlarni maslahatlashib olsak deb kelishim. Sizningcha Qanadanga? Nima ishdi? dadam to'yliq bilan o'zikdan ishkisi chiqib ketibdi deydi. Nima? Yo'q, yo'q. Biroq men sizga to'ydan keyin cho'qim to'liqlab beraman. Yig'sinsiz yuming. G'uncham, men cho'qim to'liqlab beraman. Ay, ay, ay. Ölüp geldim bu. Bir şey yediğin. Xafa bo'lma, jinim qizim. Hamma gunoh menda. Royingizga beqib elchilarni qaytarib o'tgan bo'lsam, bu ishlam yuz bermagan bo'ladi, jinim qizim. Bo'ldi qizim, yig'lama. Balkim uqishmaslik bo'lganda. Qiz cho'ng bo'lsa, yotliq bo'ladi. O'g'il cho'ng bo'lsa, o'ylindi. Dadingizning o'rnida men bor qizim. Abba! Jinim qizim. Ko'nglingizni behuda yerim qilmang qizim. Hamda o'g'il ichtiga g'ayri chiqarganda xalq olam orasida o'sak so'zlar ko'payib ketadi qizim. Sabr qilayli qizim. Abba, rahmatlik dadingiz bo'lgan bo'lsin, bu kunlarga qammagan bo'ladi.
Perişan görürsen o. Kapığım tartıp duruyordu. Mağmamsı ya. Biletni mo ep bopti men. Bo'ldi. Mangay. Xudoyim, baxtimizni bersin, qizim. Toyun mübarek bo'lg'ay adash. Qayerda o'ynayapsizlar? Bo'la qarab tursan bu. Adam qo'shib qilmag'ina. Tuya. Sen. Pul chiqar. Makina pul chiqar. Qanday adashma va manga. Qanday ko'rdingmi vaqt turatdimi? Hey, sen chiqar, pul chiqar, pul. Mening to'yimga pul bermasa men nimani bermay uningga? Voy, ajab bir chingizni kelsan, chingiz. Ha, rasadash. Ha, sen pul chiqar, pul. Nimada ortiq chiqarsa tavkani buzmay nerib turaman ha? Oynaman ya. Sen oynamaya düşer. Çıkmazsa. Boldu ya. Çıktı. Kötü bu da plani. Kila. Mına. Başına. Mimala kim? Gördün mü? Ben adaşıyamam. Mimala kim? Mamama çıktı. Bak toyum oğlum dışarı çıkmazsa limbazam diye de. Çıkın la. Ya pulun çıkmamsın. Voy yenimizni mo Ha. Çıkma. Şimdi tigip. Adam koşup Ağırlar bak tamamını ben tuşkum bana onda kımalla. Ve yardımlasana babamı da tamam mimala oynayacak. Ya ağırlar. Babana kimle Kapıma adaş, toyum karşı veremdi. Hem de bugün çıkışında alıp kaldı. Kiler kıtım. Çokum razı kılımız cuma adaş ha. Bulamdı. Maklı adaş koş. Rasadaş kapılmağın ikinci toyunda çok mu hizmet kılın ben ha? Hatırcam böyle. Bırakıp kaldı. Koş adaş ha. Koş. O'ltirg'in. Asta, bo'ldi adash ko'nglingni yerim qilmag'in. Bugun degan to'y tursa, Shu emasmi? meni birdan yolg'iz qo'yinglar. Endi biz chiqaylik.
adaş, ko'nglingni yerim qilmag'in. G'unjam, bu kiyimni almashtirib olg'in. Bo'ldi, yig'ilmisan-chu? Voy. Dilshat adaş. Qanday ahvoling? Yaxshimisan? Ömerkensan go, ha? Eshitirdingmi? Yaxshi. Ko'rishmaga uzun bo'pti. Nereden kelishing? Urumchidan adash. Hozirla tushdim. Kelgining bek yaxshi bo'pti. Lekin kechikib kelgining bek afsuslanarli bo'ldi adaş. Nima ish oldi adash? Nima? Sen tek bilmemsen, tünögün G'unchamning to'yi bo'ldi. Chaqchaqimig'ina adash. Ha, Chaqchaqimidim adaş. Rasloning to'yi bo'ldi. nima? Vay, oğlum qaytib kepsende. Hey, opsi, tez bu yoqqa chiqinglar. O'g'limiz qaytib kepti. Oy, senin balam, qaytib keldingmi? Seni qo'ymis yig'indim, qandaq teshik tudingmi? Yaxshimi? qaytib keldim, Keliman deb qo'ysangchi, oldinga chiqibdi emasmi? Bo'ldi apa. Hech qisi yo'q. Voy, bu Senin balam, nim bo'lgan sen? Qaytib kelganning yoqi chiroying boshqacha turadi-ku. Zodi nim bo'ldi sana? Hammani qilgansizlar apa. Baldıroq G'unchamning uyiga beringlar desam, uning og'zi qarayli deb bormidinglar. Mana endi yaxshi oldimi? O to'y qilib qopti. Mana endi yaxshi oldimi? Asta. Bo'ldilar. Oy, senin balam. Tova, nimishlar bo'lib ketdi. Yaxshi kunlar qoldi aslima, qayg'u-motam chirmab yurakni. Yaxshi kunlar qoldi aslima, qayg'u-motam chirmab yurakni. Suygan kunim kelmas ketdi,
yaşlap güzümni Söygen günüm kelmez ketdi Kaldım dertte yaşlap güzel Yılgan gül kızıl gül idi Tuzup ketdi üzey digende Yılgan gül kızıl gül idi Tuzup ketdi üzey digende Yaş külle yar bilen ketdi Sersan bir ömürdette Yaş gülle yar bilen ketdi Yüreği sersan bir ömürdette Hasret bilen ötken günlerim Hoşafta kadem basmadı Hoşafta kadem basmadı Hasret bilen ötken günlerim Bekleyimsiz takdir kısmeti Bunca gülümdün ayrıldı Bekleyimsiz takdir kısmeti Bunca gülümdün ayrıldı Hocam. Oy. Nemiş yok ketdi. Ben bir yerden nemiş kıldıgan nime? Asta. Oy dadısı, çaqqan bolsa bomiz kechikib qolamiz. Ha, mana hozir. Tozim bir bu odamnize. Oy, jinim balam, nega borganding? Kechining yoqi uyga kelmay meni qo'yma ansirating, nega bording aytqina? Apa, cho'p-cho'ng bo'lib qolganda nimaga ansiraysan? Men ya kichik bola bo'lmasam.
Oğul şundaq canım balam, qara boп ketkeningni uyga kirib kiyimlaringni almashtirib, G'uncham bilan ko'rishib kelgin. Biz dadam bilan Hekim jo'janing uyiga berib kelaylik. Qo'pa balam, qo'pa. Nima? Meni aldab boshqa birisiga tegib olganiga rahmat aytib baram deb. Nimalar deb yuriysan, apa? Voy canım balam, sana bu ishlarni bir ig'iz so'z bilan tushuntirib bo'g'il bo'lmaydi. Sen bu ishlarni bilmoqchi bo'lsang, berib G'uncham bilan ko'rishgin. Ha, G'uncham bilan ko'rishmasang mayli, G'unchamning hadisi bilan ko'rishib, bu ishlarning haqiqiy tafsilotini bilib kelgin balam. Biz mangayli unda xulsa. Voy dadasi, bosil deyman. Biz mangda qamsa, ha balam, tezroq bosla. Mağılay xotin. Kechiring. Rangilardan shans qaysi? Ayaqda. Rahmat. Kiring. Ada, bu zodi nima ish? Menga tushuntirib qo'ygan bo'lsangiz, ada. Bo'lamdi. Endi bu ishlarni sizga aytmasam bo'lmadi. To'y kuni. Hey, G'uncham bek chiroyli qo'yibdi. Voy, kelgan chiroyli qo'yibdi. Hashamatlik. Bu to'y nihoyatda hashamatli bo'ldi. Hamma odamning og'zini qoldidanlar. Bu kelinchak bek chiroyli. Men bu to'y qilsam cho'qim shuningdek kiyim kiyman. Astag'firullah. Oğlumni chiroyliqmikin desam, asli qizim oydakkan emasmi? Xudoret bo'lsin. Ashqallah, ashqallah. Qo'ymadim-a. Uyiga qayta elchini avatkizib, inimning beshini qaymoq to'g'an bu advol xinimni oxir uyga kelib oldik. Opa. Elimo inimning ko'z tushib qolgani bu bosqinga. Biz u bizning uyga kelin bo'lib kiralamdi, qizlarning. Hey, G'uncham. G'uncham! Sho'lashqimi eri ajrashib ketsan Azazuldan. G'uncham! Voy, Kerem! Asta, voy. Bu ne? Voy, Xudoyim. Hey, Azazul, qanisan? G'uncham, to'xtab turing. G'uncham, gapimni anglang. G'uncham, to'xtab turing deyman. G'uncham, to'xtab turing. Mashina to'xtab. Hey! Estağfurullah. Vahsetçilikni ko'mamdigan. Ey! Asta. To'yni bir obdan o'tkazib oldik. Endi ansirgidek hech ish yo'q, apa. Ha, xotirjam bo'ling, qocha. Appa! Abba meni onun bilan to'y qilg'im yo'q. Uning hadisi meni tilladi. Xudoyim, jinim qizim, to'y kuni uydan qochib ketdi degan bu nomni qandoqmi ko'tarib yuraman? Abba!
ko'rmamsizlar? Musha oltin halqani eshak tashlab qo'yib qaytibdi emasmi? Endi nima qandoqmi bo'ldi? qog'ilib? Yaxshi bo'pti. Assalomu alaykum. Qanaqa bolalar? Voy jinim qizim, oltin qizim. Voy Mang oltin qizim, jinim qizim. Bizdan o'tibdi. Qopamang, hargiz qopamang. Hey, balani uyiga kiringlar, uyiga. Qani yuringlar. Meni kechirib Dilshod. Kelarmaydi. G'uncham, bo'ldi ichingizni pushumang. Bugun degan xo'shal bo'ladigan kun tursa, uydagilar tamoqqa o'tag'anti. Dadam sizni tamoq yemdi yemamdi so'rab chiqqin deganti. Dadangiz demagan bo'lsa, bu shunchalik gapni qilamanmidingiz? Bu G'uncham, Chiqib ketdim. bu unda hozir chiqib deb qo'yib kiray. Voy, herib ketdim-a. Cho'ngchilik qilib qaytib ketgan bilan yana mushaga qaytib keladigan gap. Holimiz chog'liq-ku. Paskina. Nima qildingiz? Men tezlik uyga kirib chiqay degandim. Qo'rqmaydigansiz? Yo'q. Chiqib kiramsiz? Meni qilgan sen! Voy opa. Asta, mush og'zingizning yomonligidan bir obdan oilangizdan ayrildingiz. Endi bo'lganda inangizning baxtiga oltadingiz mana. Bu javuldoq. Sen zarar bo'lding. G'uncham uyda chiqib ketdi. Men qanday qilmayapti? Endi xotirjam bo'lsak bo'ladi ukam. Shundoqqa qo'shnilarni uzitib qo'ydim. Sizmi herib ketdingiz? Xudoyim G'uncham qizimni baxtli qilsin. Opa, ishlarni tugab qoldik. Biz qaytsak bo'larmikin?
Biz mi qaytaylik, duranglar. Qaytamsizlar. Ha, Xudoyimga omonat. Bo'pti bolarim. Vaqtmi? Bir yak berib Xudoga qol. Ma'qul, xo'sh apa. Asta. Xo'sh. Hanim bo'lsa, bugungi to'yni yaxshi o'tkazib oldik. Hanim bo'lsa. Bo'ldi, turib qolinglar. Xo'sh, Xudoyimga omonat. Xo'sh. Hanim bo'lsa, bu ishlarmi joyiga tushdi. Shundoq. Bu ishlarmi joyiga tushdi, acha. Nikohning mehri sir degandek, vaqtning o'tishi bilan ularmi mehribon er-xotinlardan Shunda Xudoyim nasib qilsin. Buncham bakmi chiroyli bo'lib ketibdi. Men endi xotirjam bo'ldim desa. Bizmi xotirjam bo'ldik, acha. Vaqtmi bir yerga berib qopti. Bizmi qaytayli. Bo'ladi. Sizlarni tutib qolsammi bo'lmag'idek. Sizlar qaytib, ati qudularning uyiga berishga tayyorlanib, atigarak kelasizlar. Bo'ladi. Ko'p chapa tattinglar. Ma'qul qo'ydik. Ma'qulamsa. Biz qaytayli. Ma'qul, biz qaytdik. Oylab menglar. Voy Xudoyim. Apay, bu nima ish o'tgandan? Aslida ishlar mundaq ekanda. Tunigun opangiz bilan ko'rishib qolgandim. Ularmi bu ishlardan xabardor? Singlimning sizga bo'lgan muhabbati bakmi cho'nqurga. Ada, G'uncha hozir nada? U qaytib kelgandan beri sirqi chiqmay o'ltirdi. Rahmat, men mangay. Dilshod! Dilshod! G'uncham, siz qayerda? Men hozir doktorxonada. Men oldingizga boray, a? Tezroq bo'ling. Ma'qul. Hozirla boraman. Astra bolam. Dadang hozir bizni oxir keldigan bo'ldi. Ma'qul. Bo'lasiz. Mana dadash keldi. Qani chiqinglar. Toto. Kela bo'lam. Meni bir suyib qo'ymamsa? G'uncham, doktor bilan ko'rishdingizmi? Doktor nima deydi? Oppa, o'g'limiz Umidjon aka bo'ldigan o'xshaydi. Nima? Meni bayxosh qilib aytdingiz juma. O'g'lim, sen aka bo'ldigan bolam. Bugun Raurs tabriklab, Raurs o'ynaylik. Nega o'ynaymiz? Bog'cha o'ynaylik. O'g'lim, bog'cha bo'lganda qanaqa o'yinchilarni o'ynaysan, ha? Men o'ynayman. Taqdir bizni uchrashtirdi. Ajab uchrashib qoldik-da. Men nima degan baxtli.
Ben sizge kuyman. Siz mening quyoshim. Voy meni. Ko'nglarda nima de? Köydürgenning kuli bo'g'cha, köygenning guli bo'l degan gap emasmi? Shundaqmi? Shundaq. Shunga men sizni cho'qim baxtli qila olaman. Rasman? Rost. Ikkimiz to'y qilaylik. Odamlar javob. Ulamdi. Maguna? Hey! O'lga keldimi? Tos qoldi odamni suqat kelib. Bo'ldi qilanga. Odamni cho'ng yo'lda qistab. Dadam cho'mini cho'ng yo'lda qizlarni parangish tuma degandi. Mahash parangish edi. Men sizni cho'qim baxtli qila olaman. Rasman? Rostlayaptimi? Agar siz to'y ketsa qichib ketmasangizlar, bizmi xuddi Dilshodga o'xshash inoq oila qurib, jiyiq baliq bo'la olaymiz. Voy, eski. Rostlayaptimi? Voy, bu to'yni gapni anglab, bu qadimos tezlab ketdi, ama asraq bunga. Kelinimni o'zbekindi sen. Ben meylemesi makul. Ben hazır iş varım ben. Ha. Ha. Hey Makşi. Hey Makşi. Qanday qilsam shunday qilish. Qanday qilsam shunday qilish. Bu bana ne belki yatlak qilib sevasın.